Range Rover P530 Long. Hammaga assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Qadrdonlar, sog' salomatmisizlar? Qadrdonlar, ro'zai Ramazon oylari hammanglarga muborak bo'lsin. Tutayotgan ro'zalarimizni Alloh dargohida qabul qilgan bo'lsin. Barcha dilimizning niyatlarini Alloh amalga oshirib, ota-onalarimiz hamisha sog' omon bo'lsin. Qadrdonlar, kelinglar, bitta Range Rover P530 Long haqida ozgina ma'lumot berib o'tib ketamiz. Xo'p, qadrdonlar, ro'zai Ramazon oyi boshlanishi munosabati bilan qisqa-qisqa qilib videolarni tushuntirib ketishga harakat qilamiz. Bu, o'rtoqlar, P530 Long, ya'ni uzun kuzovda 4.4 twin turbo motor bo'ladi. 530 ta ot kuchiga ega, 0 dan 100 ga qo'zg'alishi 4.6 sekund, 750 Nm bo'ladi. Ichiga ham o'tirib oldim, kimki niyat qilgan bo'lsa, Alloh yetkazsin. Bilasizlar, P530 larni sotuvini boshlab birin-ketin mana O'zbekistonga yetkazib beramiz. Xudo xohlasa, yo'lda yana bizada 3 ta bor. Xudo xohlasa, mijozlarga albatta yetkazib beramiz. Bu bir xil bo'lgani uchun shu komplektatsiyani ko'rsatib o'tib ketyapmiz. P530 Long, ya'ni uzun kuzovda bo'ladi. Head-up display, rullarimiz лепесток li, rullarimizda ham обогрев bor. Сиденья larimizda обдув, обогрев massajlargacha bor. Meridian 3D li Meridian akustika bo'ladi. Panorama oyna, Alloh hammaga yetkazsin, karavay salon. Qadrdonlar, qaytarib o'tganimdek, 7 o'rindiqli Long, ya'ni uzun kuzov bo'ladi, long wheelbase bo'ladi. Bitta orqalaridan ko'rsatib o'tib keting. Mashalloh, juda ham zo'r ishlab qo'yganda. Hamma kerakli narsa shu mashinada mujassam. Порог lar zavoddan, diskalar zavoddan qoraytirilgan. Orqa ko'rinishlar tortmasdan qo'ymaydi-da, kimki niyat qilgan bo'lsa, Alloh yetkazsin. Qadrdonlar, xabaringlar bor, alhamdulillah. Birin-ketin Range Roverlarni sotuvini boshlab, mijozlarimizga samolyot orqali yetkazib beryapmiz. Birinchisi mana yetib bordi, alhamdulillah. Mana P530, bu ham long wheelbase, orqa g'ildiraklari qaytang buriladigan, ya'ni orqa ballonlar qayriladiganlikdan. Keling, orqa yukxonalarni bir sut ko'rsatib o'tib ketaylik. Karavay salonda shu o'zimiznikilar yaxshi ko'radigan. Bitta ko'rsatib o'tib keting. Orqa сиденья larni tushirish, ko'tarish hammasi knopka orqali. Endi bu avtomobilni bilgan biladi, bilmagan endi o'zi biladi. Xo'p, qadrdonlar, Defenderlarni ham bilasizlar, sotuvini boshlab birin-ketin yetkazib beryapmiz. Shu video ostida ma'lumotlarni yozib qoldiraman. P400, SV, P530, Long Wheelbase, Defender, Defender Octa barcha modellarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Kimki niyat qilgan bo'lsa, Alloh yetkazsin. Hammaga assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.